Farzandingizni nutqi yaxshi emasmi? Uni tili kech chiqami? Bu kabi savollar ko'plab onalarimizni qiynashi mumkin. Bugun sizlar bilan mana shu kabi savollarga yechim topamiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Yana Fayzli xonadoningiz mehmoni Yoshlar telekanalining men onaman ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni logoped defektolog Dinoraxon Ibragimova bo'ladilar. Assalomu alaykum Dinoraxon. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Dinoraxon, ayrim bolajonlarimiz nutqi rivojlanishi biroz ortda bo'ladi. Bunga sabab nimada? Nutqni orqada qolishiga turli sabablar bo'lishi mumkin. Bu onani homiladorlik davridan boshlab bolani tug'ruq jarayonidagi turli jarohatlar olishi va tug'ruqdan keyingi davrda turli kasalliklar bilan kasallanishi bilan bog'lash mumkin. Masalan qanday kasalliklar nazarda tutiladi? Masalan, turli infeksion kasalliklar, bu shamollash, qattiq shamollash bo'lishi mumkin yoki pnevmoniya, shu kabi kasalliklarni misol qilib aytish mumkin. Bolalarning tilidagi nuqson ham nasliy bo'lishi mumkinmi? Nuqson nasliy deb hisoblamaymiz, lekin nasliy moyillik bo'lishi mumkin. Ya'ni naslda kimnidir tili nutqi kechroq rivojlangan bo'lsa, bolada kechroq nutq rivojlanishiga moyillik bo'lishi mumkin. Lekin bu degani bolani logoped defektologga olib bormaslikka sabab bo'la olmaydi, chunki vaqt o'tishi bilan nutqdagi tovushlar o'z-o'zidan paydo bo'ladi deb ham ayta olmaymiz. O'shaning uchun bolaning nutqida nuqson sezilishi bilan iloji boricha vaqtida logoped defektologga murojaat qilish kerak bo'ladi. Bolalarni tarbiya qilayotganda onalar ham sabab bo'lishi mumkinmi? Farzandlari ayrim tovushlarni yaxshi ayta olmasligiga. Ha, ba'zida katta yoshdagi insonlar ham sababchi bo'lishligi mumkin. Bola bilan bolacha tilda gaplashadi. Misol uchun ko'p gaplanib, mana ber so'zini be deb aytishadi bolaga. O'zini tilida murojaat qilishadi. Ha, kattalarni o'zlari o'zligi shu bolacha tilda gapirish bilan bolaning nutqini shunaqa chiqishiga sababchi bo'lishligi mumkin. Chunki bolada shu 2-3 yosh davrida taqlid qilish juda ham kuchli bo'ladi. Ya'ni atrofdagilari qanaqa tarzda u bilan muloqot qilsa, shunaqa tarzda nutqi paydo bo'ladi. Bolani nutqi paydo bo'layotganda bola bilan bolacha tilda emas, tovushlarni to'g'ri talaffuz qilgan holda va ko'proq shu bola bilan muloqotda bo'lish kerak. Ko'p murojaat qilinayotgan muammolardan bittasi nutqi kech rivojlanishi. Bunaqa muammo kuzatilayotgan bola bilan ko'proq muloqotda bo'lish kerak. Ertaklab berish kerak, ko'proq savol-javob qilish kerak. Mana hozir ko'pincha bolalarda uchrayotgan ana o'sha muammoga sabab bolalarni ko'p telefon o'ynashi, uzoq vaqt telefon bilan ovora bo'lishi shu sababli bu omillar ham bolaning nutqi rivojlanishini kechikishiga bir sababchi bo'lmoqda. Agar ota-ona farzandining nutqi kechroq chiqsa, farzandi ustida ishlamasa, bu qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin kelajakda? Agarda vaqtida logoped defektologga murojaat qilinmasa, bolaning nutqidagi noto'g'ri talaffuzlar mustahkamlanib qoladi. Ya'ni maktab yoshiga yetgandan keyin u nuqsonlarni bartaraf qilish qiyinlashib boradi. Necha yoshgacha bu nuqsonlarni bartaraf etish mumkin? Nuqsonlarni iloji boricha 5-6 yoshgacha bartaraf etish kerak. Mana ko'pincha hozir murojaat qilishadi, 6-7 yoshda ham logopedga murojaat qilib kelishadi. Lekin bu ozgina kechroq muddat hisoblanadi, chunki 6-7 yoshda bola logopedga emas, maktabga tayyorgarlik ko'rish uchun mashg'ulotlarga borish kerak bo'ladi. Ya'ni hozir o'sha har xil to'garaklar bor, maktabga tayyorgarlik to'garaklariga borish kerak bo'ladi. Maktabga chiqadigan bola hamma tovushlarni, harflarni to'g'ri o'qish kerak bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha maktabga chiqqunga qadar 5-6 yoshgacha nuqsonlarni bartaraf etish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bolada yoshligida tilidagi nuqson bilinmasa, katta bo'lgan sari bu nuqson bolada avj olib, yoshi kattalashgan sari bilinishi mumkinmi? Shunday holatlar amaliyotingizda kuzatilganmi? Yo'q, amaliyotda nutqdagi nuqsonlar hammasi bolalik davridayoq bilinadi. Bilinadi. Lekin yoshi katta bo'lganda kuzatiladigan nuqsonlardan bittasi bu duduqlanish nuqsoni.
yoshli paytida yaxshi gapirib kelishi mumkin. Agarda qattiq stress bo'lsa, shu stress oqibatida bolada duduqlanish yuzaga kelishi mumkin. Qiyin rivojlanishni orqada qolishi, keyinchalik e'tibor berilmasa vaqtida keyinchalik gapirib ketadi, nutqi chiqib ketadi degan xulosalar bilan vaqt o'tkazish bolani aqliy tomonlama ham rivojlanishdan kechikishiga, ortda qolishiga olib kelishi mumkin. Chunki biz muloqot orqali ma'lumot olamiz, ma'lumot almashamiz. Agarda bola muloqot chegaralangan bo'lsa, yon atrofdagi bolalar bilan gaplashmasa, ma'lumot almashmaydi. Shu chunki biz nutq orqali bir-birimiz bilan ma'lumot o'rnatamiz. Muloqotda chegaralangan bola bilamizki, o'z-o'zidan aqliy faoliyat tomonlama ham rivojlanishdan tengdoshlaridan orqada qolishi mumkin. Bu nutqdagi kamchiliklar qandaydir o'zgarishi bosqichlarga bo'linadimi? Bosqichlarga bo'linadi. Qanday bosqichlar? Birinchi bo'lib shu avvaliga bolada tovushlarni noto'g'ri talaffuz qilish paydo bo'lishi mumkin. Necha yoshdan bo'ladi bu? Tovushlarni noto'g'ri talaffuz qilish endi bizda mana o'zining normalari bor. Xulosa qilamiz. O'sha normalarga qarab biz xulosa chiqaramiz. Ya'ni 2 yoshli bola 40 tadan 200 tagacha so'z aytishi kerak normada. 3 yoshli bola she'r aytishi kerak. 4 yoshli bolada bog'lama nutq bo'lishi kerak, ya'ni matn tuza olishi kerak bemalol. Ya'ni bugun men bog'chaga bordim. Menga shokolad olib bering degan gaplarni. Sekin gapirishga tayyorgan. 4 yoshli bola gapirishi kerak bo'ladi. Agar gaplarni bir-biriga so'zlarni bog'lamayotgan bo'lsa, uzuq-yuluq so'zlarni aytayotgan bo'lsa, ya'ni bog'cha men bordim. Ba'zi bolalar shunaqa grammatik xatolarga ham yo'l qo'yib gapirishadi yoki tovushlarni tushirib qoldirishadi yoki almashtirishadi. Bular ham shu vaqtida to'g'rilanishi kerak bo'lgan nuqson hisoblanadi. Bunga sabab nimada bo'ladi? Mana shu so'zlarni joyini almashtirib, grammatik xatolarga yo'l qo'yib gapirishiga. Nutq nuqsonlarining kelib chiqishiga faqatgina homiladorlik davridagi sabablar emas, undan keyingi shu bosh bilan jarohat olish yoki shu atrof muhit, telefon ta'sirida bo'lishi mumkin nutqni kechikishi yoki joylarni almashtirishi taqlid orqali ham yuzaga kelishi mumkin. Agarda bog'chada yoki atrofda shunaqa shu tarzda gapiradigan bironta inson bo'lsa, shu insonga taqlid qilish orqali ham nuqson yuzaga kelishi mumkin. Onajonlarimiz bizni ekran qarshisida ko'rib o'tirgan yosh ota-onalarga farzandlarni tilini ravon qilishda qanday mashqlar ko'rsatib bera olasiz? Nutqni ravon qilish uchun artikulyatsion mashqlardan foydalanamiz. Bu mashqlardan bilamizki, faqatgina bolalar emas, katta yoshdagi insonlar ham foydalanishlari mumkin. Ham logopediya yo'nalishida, ham jurnalistika sohasida nutqlar bu mashqlarni bajarishadi. Tovushlarni talaffuzini ravon qilishga qaratilgan mashqlarni tavsiya qilamiz. Masalan, ko'rsatib bera olasizmi o'zingizni? Faraz qiling, siz hozir jurnalistsiz. Qanday mashqlar qilib oynaga jahonga chiqmoqchisiz? Tilingiz, nutqingiz ustida ishlab. Nutq ustida ishlash uchun avvalambor biz nafas mashqidan boshlaymiz. Nafas mashqi qanday? Nafas mashqi bu to'g'ri nafas olishni ham o'z tartib qoidalari bor. Ya'ni ba'zi bolalar e'tibor bersangiz, yelkasi bilan nafas olishadi. Ya'ni nafas olganda yelkalar harakatda bo'ladi. Yoki og'iz bilan nafas olishadi. Agarda burunda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, burunda nafas olishga xalaqit qiluvchi bir kamchiliklar bo'lsa, bunday bolalar og'iz orqali nafas olishadi va bu ham nutqni buzilishiga, duduqlanishga sabab bo'lishi mumkin. To'g'ri nafas olish nafaqat chiroyli va ravon gapirishda, balki sog'ligimizda ham, salomatligimizda ham katta ahamiyat kasb etadi. Ya'ni shu o'pkalarni ishlashida, miyaga kislorod yetib borishida to'g'ri nafas olishni o'rni juda ham katta. To'g'ri nafas olish esa quyidagicha bajariladi. Ya'ni o'ng qo'limizni ko'krak qafasiga qo'ygan holatda chap qo'limizni qoringa qo'yamiz va mana shunday holatda burundan nafas olib, nafas qoringa yuboriladi. Ya'ni qorin bilan nafas olamiz. Qorin bilan nafas olganda qornimiz ko'tariladi, biroz shishadi va og'izdan nafas chiqaramiz, qornimiz o'z holatiga qaytadi. Mana shu mashqni bajarganda biz to'g'ri nafas olgan hisoblanamiz.
va nutqimizda ham ravonlik kuzatiladi. Ha, nafaqat nutqga balki shu sog'ligimizga ham ijobiy ta'sir o'tkazadi. Bu usulni bolajonlarda ham qo'llash mumkin, to'g'rimi? Ha, bolalarda ham qo'llash mumkin. Boya yuqorida aytib o'tgan mashqlarimdan bittasi, ya'ni nafas olish mashqini mana shu trubochka yordamida hozir ko'rsatib beraman. Trubochkani suvga solgan holatda burundan chuqur nafas olib, og'izdan chiqarish etiladi va bola bu mashqni takrorlashi kerak bo'ladi. Mana shunaqa tarzda mashq olib boriladi. Ya'ni bunda siz bolani to'g'ri nafas olayotganini nazorat qilishingiz mumkin bo'ladi va bolaga ham bu mashq juda qiziqarli bo'ladi. To'g'ri nafas olish tartibi bo'yicha biz burundan nafas olishimiz va og'izdan nafas chiqarishimiz kerak bo'ladi. Burundan nafas olib, qaytib burundan nafas chiqaruvchi bolalar esa mana shu kabi mashqlarni bajarishga qiynalishadi va biz buni mana shu mashq yordamida tekshirishimiz mumkin bo'ladi. Ko'p onalar qiynaladigan va qiyin paydo bo'luvchi tovushlardan biri R tovushini qanday qilib nutqga qo'yishni hozir ko'rsatib beraman. Bizga bunda mana shunaqa tayoqchalar kerak bo'ladi. Bolaga tilini tepaga ko'tarib D tovushini talaffuz qilish buyuriladi. Qani Malikaxon D D D D deb aytamiz. Talaffuz qiling. D D D D. Mana shunaqa tayoqchada vibratsiya hosil qilinganda R tovushi yuzaga keladi. D D D deb aytamiz. Ana endi bizda R tovushi paydo bo'ldi. Endi esa Y tovushini qanday qilib nutqga qo'yish mumkinligini ko'rsatib beraman. Bunda shu tayoqcha til uchiga qo'yiladi va bolaga bola tilini biroz orqaga surilgan holatda Y tovushi talaffuz qilish o'rgatiladi. Malikaxon tilni bu yoqqa, tishi orqasiga qo'yamiz. Til kerakli holatga kelgandan keyin til biroz orqaga suriladi va ye ye etamiz. Ye. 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 Ye tovushi hosil bo'ladi. Endi esa L tovushini nutqga qo'yishni ko'rsatib beraman. Hech qanaqa yordamchi vositalarsiz ham L tovushini nutqga qo'yish mumkin bo'ladi. Malikaxon, qani tilimizni tishlarni orasiga qo'yamiz. Qani menga qarang. Tilimizni tishlarni orasiga qo'yamiz. Tilni biroz tishlagan holatda qani og'izdan nafas chiqarish buyuriladi. Malikaxon, qara, menga. L L L L. Tilni tishlarni orasiga qo'ygan holatda birdaniga tilni orqaga tortish buyuriladi. Ana shu holatda L tovushi paydo bo'ladi. Bu kabi mashqlarni bir kunda 3-4 marotabadan 2-3 mahal bajarishingiz mumkin bo'ladi. Dinaraxon, uy sharoitida bolajonlarimizga yosh onalarimiz qanday mashqlarni qildirib, tilini ravon qilishlari mumkin? Ko'rsatib bera olasizmi? Bu qizcha misolida. Hozir men ozgina shu mashqlardan qisman ko'rsatib o'taman. Mana shu kabi mashqlarni uyda bajarishsa bo'ladi. Malikaxon, qilamizmi mashqlarni? Qani menga qarang. Tilni chiqaramiz va o'ngga chapga tilni qimlatamiz. Endi koptokcha mashqini bajaramiz. Koptokcha mashqida tillarni o'ngga va chapga qimirlatib, lunjlarni ishiramiz. Trubochka mashqi. Yo'q, sok qanaqa ichamiz trubochkada? Ot mashqi. Qo'ziqorincha og'izni katta ochamiz va tilni tepaga ko'taramiz, tepa tanglayga. Shar, lunjlarni ishiramiz. Baliqcha. Bu mashqlarni uy sharoitida necha martadan qildirishlari kerak onajonlarim? Uy sharoitida 2-3 marta. Bir kunda 2-3 marta shu mashqlarni bajarib turishsa bo'ladi. 2-3 martadan Dinaraxon, mana bu yerda ko'rib turibsiz, noodatiy bir o'yinchoqlarimiz turibdi. Bularni ham bolalarga qanday foydali tomonlari bor?
Bu o'yinchoqlar bolani mayda qo'l motorikasini yaxshilashga yordam beradi. Mana Malikaxon ko'rsating. Qanaqa o'ynaymiz bu o'yinchoqlarni? Mayda qo'l motorikasini yaxshi rivojlantirishga yordam beradi. Ya'ni avvallari shu bolalarni nutqi yaxshi chiqmaganda ularga turli mayda o'yinchoqlar berish orqali ularni nutqi rivojlantirilgan. Ya'ni bosh miyada nutqga javob beruvchi markaz bilan harakatga javob beruvchi markaz yonma-yon bo'lganligi uchun biz mana shunaqa o'yinchoqlar bilan bolani motorikasini, nutqini rivojlantirishga harakat qilamiz. Necha yoshdan boshlab buni bolalar o'ynash mumkin? Shu o'yinchoqlarni hattoki 2-3 yoshli bolalar ham tushunishadi, bemalol ularga shu o'yinchoqlar bilan mashg'ulot o'tishi mumkin bo'ladi. Buni tilida nuqsoni bo'lmagan bolalarda ham o'ynab ko'rishlari mumkinmi bu kabi o'yinchoqlarni? Albatta, nuqsoni bo'lmagan bolalar ham bu o'yinchoqdan foydalanishlari mumkin. Bu kabi mashqlar nafaqat nutqni yaxshilashga, balki aqliy faoliyatni yaxshilashga ham yaxshi yordam beradi. Mana shu uycha yordamida kundalik bolalarga kerak bo'ladigan turli ko'nikmalarni shakllantirish mumkin bo'ladi. Ya'ni chiroqlarni o'chirish va yoqish ko'nikmalari, tugmachalarni bosish orqali mayda qo'l motorikasini rivojlantirishga yordam beradi yoki tokdan sug'urish va tokka ulash kabi ko'nikmalarni shakllantirish mumkin bo'ladi. Mana bu joyda bo'lsa, zamoklarni qanaqa taqish va yechish ko'nikmalari shakllantirish mumkin. Chunki ko'p bolalar bilamiz, hattoki kiyimlarini kiyishga ham qiynalishadi. Ya'ni bu borada onalariga murojaat qilishadi. Mana shu uychalar orqali mashq qilib, bolalar o'zlariga kundalik kerak bo'lgan ko'nikmalarni shakllantirishlari mumkin bo'ladi. Mana bu joyda eshiklarni ochish va yopishni o'rganish. Bu joyda kalitlar yordamida qulflarni ochish. Bu joyda mana fonarik, fonarni yoqish va o'chirish. Bu uycha yordamida nafaqat motorikani rivojlantirish mumkin, balki nutqni o'stirishga ham yordam beradi. Ya'ni mana bu yerdagi hayvonchalar, shakllar yordamida qiziqarli o'yin tarzida bolani nutqini rivojlantirish mumkin bo'ladi. Ya'ni o'yin tarzida nutqlarni rivojlantirish mumkin bo'ladi, chunki bolalar ular bilan o'yinsiz shug'ullanish bir qator qiyinchiliklarni keltirib chiqarishi mumkin. O'yin tarzida shug'ullanish esa ularni darsda mashg'ulot davomida zerikib qolmasliklariga yordam beradi. Va onalarga shu o'rinda yana bir tavsiyam, telefon bermasdan ularga ko'proq shu telefon o'rniga mana shunaqa o'yinchoqlarni xarid qilib berishsa, bu o'yinchoqlar orqali ham bolani nutqi rivojlanadi, aqliy faoliyati yaxshilanadi va o'z-o'zidan shu telefon o'tkazadigan zararli ta'sirlarni oldini olgan bo'lishadi. Dinaraxon, yana nutq bilan bog'liq autizm degan kasallik haqida ham eshitgan edim. Bu qanday kasallik? Autizm kasalligi mana keyingi vaqtlarda juda ham ko'p murojaat qilinayotgan kasalliklardan bittasi. Ya'ni kelib chiqish sabablari aniq emas, davolash metodlari ham aniq emas, lekin biz ma'lum bir metodikalarga asoslangan holda shu kasallikni davolab kelyapmiz. Ya'ni innovatsion apparatlar yordamida, innovatsion metodikalar yordamida shu kasallikni hozir davolab kelyapmiz. Ko'pincha autizm orttirilgan tarzda ham paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni gapirib kelayotgan bola birdaniga nutqdan to'xtashi, gapirishdan, ya'ni shu ko'p telefon bilan band bo'lish oqibatida ham nutqni yo'qolib borishi yoki qattiq qo'rquv oqibatida nutqni yo'qolishi, qattiq stress oqibatida shifokor nevropatologlar bilan birgalikda biz bu kasallikni korreksiya qilishga yordam beramiz. Ya'ni qolipga solishga, davolashga harakat qilasiz. Qolipga solishga, ya'ni bolaga o'z-o'ziga xizmat ko'rsatishni o'rgatishga yoki mana hozir yangi metodikalar chiqqan ABA-terapiya degan, ana shu terapiya yordamida autizm kasalligiga uchragan bolalarga qanaqadir shu kundalik kerak bo'ladigan o'z-o'ziga xizmat qilish o'rgatishga, kundalik buyumlardan foydalanishni o'rgatishga,
xulq-atvorini korreksiyalashga yordam berishga harakat qilamiz. Yana yosh onajonlarimizga uy sharoiti nimalarni maslahat berasiz? Farzandlari nutqi chiroyli chiqishi uchun. Nutqida nuqsoni bo'lgan bolalarda nafaqat mashg'ulot o'tiladi, balki shug'ullanish jarayonida ularga logo massajlar ham bajariladi. Ya'ni yuzlariga, tillariga massajlar qilamiz agarda bunga zaruriyat bo'lsa. Ya'ni hamma bolalarda ham bajarilmaydi. Qanday bolalarga ko'proq qilinadi? Ya'ni tovushlarni noto'g'ri talaffuz qilgan bolalarga yoki duduqlanuvchi bolalarda agar tilda tonus kuchli bo'lsa, bo'shashtiruvchi massajlar qilinadi. Ba'zida onalarimiz shu kelishganida uyda shu massajlarni noto'g'ri bajarish orqali duduqlanishni kuchaytirib yuborgan bo'lishlari mumkin yoki bartaraf etish o'rniga talaffuzlarni noto'g'ri mustahkamlab qo'yishlari mumkin. Shuning uchun albatta logopedifektolog maslahati bilan birgalikda ana shu massajlarni amalga oshirishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Bu massajlarni kim uqaluvchi mutaxassis bajaradimi yoki logoped defektologmi? Nutq uchun qilinadigan massajlarni logoped defektolog olib boradi. Ya'ni uqaluvchi mutaxassis u umumiy e'tibor qaratadi ko'proq, ya'ni xona aylanishni yaxshilashga yoki tonusni yaxshilashga yordam berishi mumkin. Logoped defektolog bo'lsa, aynan shu nutqga qaratilgan massajlarni bajaradi. Ya'ni uni ham o'z strelkasi bo'ylab massaj qilish bor, ya'ni nervlarga qarab massaj qilish bor, bo'shashtiruvchi va tonusni oshiruvchi massajlar bor. Shuning uchun o'sha massajning turlariga ham alohida ahamiyat qaratish kerak bo'ladi. Endi Dinoraxon, keling mana shu uqalash mashqlarini o'zingiz ko'rsatib bera olasizmi yosh onalarimizga? Ha, buni uy sharoitida ham qilish mumkinmi? Uy sharoitida qilish mumkin, lekin albatta qanday turdagi uqalash mashqini bajarish kerakligini logoped bilan maslahatlashgan holda bajarish kerak. Unda hozir onajonlarimizga ko'rsatib bersak. Endi esa bolalarga bajariladigan logopedning maxsus uqalash mashqlarini ko'rsatib beraman. Uqalash mashqi odatda bola yotgan holatda bajariladi, ya'ni bolani bosh qismidan turib bajariladi. Bunda bolani bosh qismidan mana shu artikulyatsion apparat yon atroflari va lab atroflari maxsus shu strelka bo'ylab yo'naltirilgan holatda bajariladi. Bu mashqlar artikulyatsion apparatni yaxshi mushaklarini yaxshi ishlashiga yordam beradi. Lablarni mana shunday holatga keltirilgan tarzda bolaga u tovushini talaffuz qilish buyuriladi. Qani Malikaxon, u deymiz. U u u. Endi a tovushini talaffuz qilamiz. Labni yana o'z holatiga keltiramiz. A u tovushi u u. Mana shunaqa tarzda u tovushini talaffuz qilishga bolaga yordam beramiz. Agarda farzandlarida nutqida nuqson bo'lsa, nutqni chiqishi kechikayotgan bo'lsa, aqliy faoliyatdan tengdoshlaridan orqada qolayotgan bo'lsa, gapirib ketadi, hali vaqt bor, to'g'rilanib ketadi deb kutmasdan o'z vaqtida mutaxassisga murojaat qilishlarini tavsiya qilaman. Chunki har doim ham bu nuqsonlar o'z-o'zidan bartaraf etib ketilmaydi, o'z-o'zidan o'tib ketmaydi. Yoki bola bilan bolacha tilda gaplashib, "A bola, hozir shunaqa gapiryapti, keyinchalik to'g'rilanib ketadi" degan bee'tibor fikrda bo'lmasliklarini tavsiya qilgan bo'lardim. Dinoraxon, bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Qadrli onajonlar, farzandingiz bironta so'zni yaxshi ayta olmayaptimi yoki tovushlarni aytishda qiynalyaptimi? Bunday holatda u bola, bu holat o'tib ketadi degan fikrlarni aslo xayolingizga keltirmang. Chunki mana shunday fikrlar farzandingizni nutqida salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz, mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqlarimizdagi manzillarimizda kutib qolamiz. Hozircha xayr, omon bo'ling.